Ko'rdik. Xushbaxt bo'ling. Rahmat, Allohga shukr. Salomat bo'ling. Mavzuyimiz nimadan boshlaymiz? Hayronman endi o'zi, o'tirib bir o'ylab qarasam, siz bilan bizda nima tafovutimiz, nima ixtilof ketadigan joyimiz bor deb o'yladim. Manimcha bu yoqda hozir ikki o'rtada bir tushunmovchilikdan boshqa narsa yo'q. Chunki men siz bilan fikriy qarama-qarshi bo'lgan joyimiz o'zi yo'q avvalambor. Ya'niki masalan, kimdir o'ylashi mumkin, o'sha tirik kitob masalasi bo'yicha. Men sizni tirik kitob masalasi bo'yicha fikrlaringizni aynan post qilib aytib o'tirmaganman, lekin jonli efir davomida o'zimni obunachilarimga aytganman, chiqishdan Muxtor Alimov fikriga nima deysiz deyishgan. Obunachilarim masalan tasdiqlashi mumkin, shu guvoh bo'lganlar aytaman, Abror Muxtor Alimov fikrida haqiqatda asosiy ilmiy raddiya, uni hurmat qilamiz. Bunga men hech qanaqa e'tirozim yo'q deb ta'kidlab kelganman. O'sha ba'zi bir mayichi, o'sha boshqa joyda haqiqatda bir qanaqadir xato masala bo'lsa kerak, chunki Ibn Sino unaqa odam emas deb taxminan aytganman. Endi u bo'yicha ilmim yo'qligi bo'yicha aralashib o'tirmaganman. Endi mani e'tirozim o'zi o'sha videoda ham aynan vayner bolalarga qaratilgan edi. Endi ko'rgan bo'lsangiz, avvaliga bittasi chiqdi, undan keyingilar undan battar qilib chiqdi, uni kasalligini masxara qilib, men o'shanga chidolmasdan chiqqan joyim edi. Lekin siz videoni oldingizda e'tiroz bildiryapsiz. Vaholanki, men sizni pozitsiyangizni bu borada qo'llab-quvvatlab turibman-da. Men shunga keyin hayron qoldim. Men bu odamni o'zi hurmat qilib, qo'llab-quvvatlab turibman pozitsiyasini. O'zi bu yoqda sal tushunmovchilik bo'lyapti deb. O'sha uchun men o'zim tarafimdan, siz o'zingiz tarafingizdan qanaqadir fikr bildirish bo'ldi. Yaxshisi, yuzma-yuz gaplashib olaylik bu masalani. Do'stona hal qilgan ma'qul. Keldim men to'g'risi. Chunki siz bilan meni fikriy hozir o'ylab qarasam, qarama-qarshilik joyim yo'q. Aslida bir qaysidir fikringizga qanaqadir raddiya uchidan, boshqa uchidan kelganim yo'q. Siz bilan o'rtamizda muloqot taxminan 2-3 marta bo'ldi, to'g'rimi? Bir marta oldin bo'lgan. Bo'ldi. Undan keyin shu siz haqingizda men o'zim alohida, men haqimda siz o'zingiz alohida gapirgan joylaringiz bor. Meni siz bilan bo'lgan mana shu munosabatimda biror dona haqorat ko'rdingizmi? Endi u bir eslasangiz, birinchi nimamizda, bahsimizda o'sha paytda endi umumiy qilib bular sharafsiz, boshqa degandingiz. Aynan shu narsa men o'zimga, shaxsiyatimga tekkanligi uchun men ham jahl ustida o'sha payt video qilganimni eslayman aniq. Kim ana u mashinamning ichida yarim kecha bo'lgan, ha, o'zi Devona haqgo'yimi yo sizni o'zingiz aytganmanmi? Yo'q, o'sha yo'q, Devona haqgo'y o'zi men o'sha masala bo'yicha mana aytaman. Bu yoqda bir elchi sifatida kelganman sizni oldingizga, ya'ni kim ikki o'rtani bir yarashtirish masalasida. Ya'ni kim men u loyihadagilarni ham bilaman, shu uchun qo'yinglar unaqa urushib, tortishib o'tirgan kerak emas. Dushmanlarimiz umumiy, do'stlarimiz umumiy. Nima keragi bor hozir ikkalamiz o'zimizcha ixtilof qilib dedimda. O'zi men sizni oldingizga bir ular bilan yarashtirishga borganim, meni maqsadim ularni sizga nisbatan fikri unaqa buzg'unchi fikri yo'q. Masalan, ba'zi bir fikrlaringizga e'tiroz bildirish mumkin, lekin umumiy ma'noda qarshi emas degan ma'noda borganim. Endi sal tushunmovchilik bo'lib ketdi o'sha o'rtada, bahsga aylanib ketdi bu narsa. O'shanda sizga esingizda bo'lsa savol berdim, u yerda o'qib berdim mana haqimda yozgan gaplarimni. Devona haqgo'y degan profil bizni adminlarimizdan kimdir unga aloqaga chiqqan, o'zboshimchalik qilib gaplashgan. Endi u go'yoki Abror Muxtor Ali yuboryapti bizga deb o'ylagan. Men haqimda yaxshi fikrlarni qo'yib yurardi. Bir kishi meni yaxshi fikrlar deb qo'llab-quvvatlasa, u xato qilsa ham ko'z yumib ketishi to'g'ri emas-da endi. Endi bilasizlar, Jakuy Tezak degan bitta Goluboy parvar personaj bor edi. Hozir qamaldi u, menimcha ertaga hukm o'qiladi. O'shani tarafini olib u 100% haqorat qilib kontentlar qilgan. Onangni deb o'sha tut qilinadigan narsani ochiqchasiga. Nimaga desa ushlamaydi deb o'ylagan. Haqiqatda biz O'zbekistonda unga samosud qila olmaymizki. Qonunchilik borki. Samosud qilaman degan odamlarga ham yo'q, qilmalaring deb qaytaraman-ku unga. Lekin o'sha haqorati men o'zimga teng olib javob berishim kerak bo'lgan gap emas u. O'sha Devona haqgo'y seni onangni mana shunaqa qilyapti, sen javob bera olmaysan deb yozyapti. Ya'ni nimaga javob berishim kerak man? Endi shuni so'radim sizdan. Yo bu yerda boshqa narsa dedingiz. O'sha muloqotlarimizni natijasida siz bilan bo'lgan, sizga прямой, to'g'ridan to'g'ri yoki jargon til bilan aytganda sizni haqorat qildimmi man biror marta? Yo'q. Undan kuzatmadingiz a? Meni Abror Muxtor Ali haqorat qiladi degan odamlarni hammasini ham olib kelib o'tkazib qo'ying, isbotlab bera olmaydi. Man haqorat qilmayman. Haqorat qilgan odamga javob qaytarishim mumkin. Bu meni zaifligimdir, meni prinsipimdir balki. Meni haqorat qilgan odamga javob qaytaraman. Natija nima bo'ladi? Haqorat qilgan odam haqoratini kesib tashlaydi, menikini qo'yadi. Endi siz bilan bo'lgan muloqotimizda siz meni haqorat qildingizmi yo tanqid qildingizmi? Qaysi jarayonda? Ya'ni birinchi Qaysi jarayon bo'lishi? Mana shu suhbat hammasida. Yo'q. Haqorat qilmadingiz, a? Endi uni man nima uchun shunaqangi xotirjam turib suhbatda ham aytyapman, hozir ham aytyapman. U eshak deb, o'zini eshak deb o'ylagan ot uchyapti deb shu suhbatimizdan keyin post qo'yishingiz, orqasidan mashhur shayxni shogirdi eshak o'rmonga borib mulla bo'ldi, kitob yuklatilgan eshak deyishingiz haqorat menimcha. Bu diyonat yuzasidan. Qonun oldida borib, sudga borib, mahkamaga uchrasangiz, mahkama yo seni aytmayapti-ku deydi, to'g'ri. Lekin men musulmon odamman, undan tashqari erkakman man. Gapimga javob berib kelganman. Xato qilib qo'ygan bo'lsa aytganman. Bizni suhbatimizda mana shu, agar siz haqorat emas desangiz bo'ldi, to'xtadi. Bo'pti, haqorat emas ekan u. Kim nimani nomlagan bo'lsa, o'sha nom qoldi. Yo haqorat qilganman desangiz, ya'ni vijdonan olganda bizni suhbatimizda kim haqorat qilgan bo'lyapti birinchi? Umuman olib qaraganda o'sha paytda masalan, sizni men jahlim chiqargan narsa o'sha men ovozimni o'chirib qo'ydim jonli suhbat jarayonida. Keyin nimadir dedingiz, meni esimga qolgani, aniq endi hozir to'liq nimasi yo'q. Xullas, mana bular mana shunaqa sharafsiz dedingizmi, aniq bilmayman, nima o'sha payt chestimga tekkan narsa shu bo'ldi. Nomusimga shu bo'yicha men o'zimni fikrim bildirdim, jahl ustida. Undan keyin siz bilan qanaqadir bir haqoratli yoki shaxsiyatga tegadigan masala ham bo'lmadi. Keyin mana masalam haqida keladigan bo'lsak, u aynan kimgadir qaratilgan emas. Men o'zim bo'yicha yana alohida istoriyada izoh berib o'tdim. Bu deylik. Bo'ldi, mavzuni yopdik. Bo'ldi. Bu endi siz o'zingizni oqlagan sari sizni ya'ni qiymatingiz bilinib boraveradi. Erkak kishi bir gapni gapiradi-yu, keyin aslida uni asli ma'nosi manaqa edi desa, uni biroz rujulatiga putur yetadi. Hozir sen gapirmang deyotganim borgan sari ya'ni o'zingizni qadrsizlantirib qo'yasiz. Uni 100% odamlar bilib turibdi. Mashhur shayx O'zbekistonda bitta. Mashhur shayxning shogirdlaridan bittasi menman. Siz bilan bahs qilib turibman. Siz o'sha gapingizni hozir aylantirishga harakat qilyapsiz. Menda unaqa narsa yo'q-da, farqimiz shunaqa. Yo'q, bunaqa tanqid bilan badiiy adabiyotni tushunasiz. Bir gapingizni bo'ldim. Bu badiiy adabiyot nazaridan bu oddiy masala. Uni kimgadir yo'yishni o'zi bir xato. Masalan, deylik, men shu siz bilan suhbatimizdan keyin umuman qanaqadir bir eshak haqida masala aytsam, u aynan kimgadir qaratilgan bo'lib qolmaydi. Men o'zimni ijodiy yo'nalishim shunaqa. Oldingilarni kuzatsangiz, men masal bilan mana shunaqa o'zim yo'nalishim bor, qanaqadir qora yumor, boshqa qilaman. Men u bo'yicha boshdan ham shunaqa izoh berganman, hozir ham shunaqa deyapman. Agar men boshda uni aynan kimgadir qaratilgan deb turib hozir sizni oldingizga kelib, yo'q bunaqa emas desam, u paytda men ikki xil bo'ladi, u paytda men qadrimga. Yo'q, men tushunaman sizni. Hozir O'zbekiston qonunchiligida kimgadir atalganligi aniq bo'lib qolsa, u yerda siz yo ma'muriy yo jinoiy javobgarlikka tortilib ketasiz. Bu yerda biz yuridik tomondan aqlliman, men masal gapirdim deb chiqib ketish uchun gap bo'lyapti xolos. Biz siz bilan yuridik masalani gaplashmayapmiz. Biz erkakmiz. Yana qaytib aytyapman. Biz gapimizga javob berib kelganmiz. Biz ayollarga o'xshab kinoya bilan gapirmaymiz. Agar qarshimizda turgan odam bilan tashlashadigan bo'lsak, misol uchun, to'g'ridan to'g'ri aytib qo'yaveramiz. O'zi bir kishi meni eshak desa, u menga savobini beradi. Meni e'tiqodim bor. Qiyomatda so'raladi undan. Oxiratga iymoni bor odam bo'lsa, Alloh taolo uni turg'izib so'raydi. Men inson qilib yaratgan edim. Sen nimaga meni yaratganni eshak deyapsan deydi. Bu o'sha so'kilgan, haqorat qilingan odamga ajr. Men bundan hech qanaqa Ya'ni xafa ham emasman, xafa bo'lmayman, chunki eshak emasmanki. Endi man aytamanki, meni o'sha kommentlarda hammasi meni tag qilishyapti, birortasini o'chirmagansiz. Man aytamanki, meni e'tiqodimda shu narsa bor. Mana hozir madaniyat gaplashyapmiz, madaniyat. Bir kishi sizni eshak desa, u kinoya qiladimi? Qur'oni Karimda humazatul lumaza degan, kinoya qilib, ishora qilib bo'ladimi, masal tarzida bo'ladimi, shunaqa deb haqorat qilsa kimdir sizni, u valata zino bo'lish ehtimoli bor deydi ulamolar. Chunki vijdoni toza odam bunaqa qilolmaydi. Vijdoni toza odam o'tirib gaplashadi. Biz qochib ketgan odam bo'lmasak, Suriyada yurgan odam bo'lmasak, siz bilan o'rtamizda tanqid bilan populizm o'rtasida tortishuv bo'ldi, bo'ldi. Siz lar deb gapirganingizga man o'zimga oldim. U o'zimga olganligim balki xatodir. Sizga emas edi o'shanday gap desangiz, uzr, man noto'g'ri tushunibman deya olmayman. Uni izohga ham yozganim endi, siz bilan to'g'ridan to'g'ri aloqa chiqish imkoni yo'q. Man izohda yozib qo'ydim. Bu aynan sizga taalluqli emas. Sizni pozitsiyangiz. Ha, keyin ko'rdim man, keyin ko'rdim. Lekin lar deganingizga manda ham shunaqa vaziyatda hamma izohda tirik kitobga qarshi chiqyapsiz degan trolling harakati bo'lyapti hozir, urinish. Boshlanishda 90 ga 10 edi, 90% hujum bo'layotgandi, hozir 80 ga 20 ga qaytdi. Abror Muxtor Ali to'g'ri aytgan ekan deyapti. U tirik kitobni kitob targ'iboti masalasida man o'rtaga gaplasha olmayman u odam bilan. U targ'ibot qilayotgan ateizmdan qolgan qoldiq kitoblar emas, bizga ajdodlarimizdan qolgan mana kitoblarimizni targ'ibotini qilib kelyapmiz. Mana muqaddima. O'zbekistonda emas, dunyoda haftalikda birinchi o'rinda sotildi. Dunyodami? Bir haftada sotilgan kitoblarning ro'yxatida birinchi o'rinda turadi. Kitob targ'ib qilyapmiz. Bu sizga. 2024 yil ichida eng ko'p sotilgan. Bestseller kitob. Kitob targ'ibotini qilib yurgan odammiz. Biz kitobga qarshi emasmiz. U odamni kitob targ'ibotini qo'llab-quvvatlaymiz. Lekin hozir Hizbi Tahrirning kitobi bor, Islom nizomi degan, demokratiya kufr nizomi degan kitobi bor. Targ'ib qilaylikmi kitob bahonasida? Yo'q. Kitob bahonasida ateistlarning iqtiboslarini gapiryapti. Ko'z yumaylikmi? Yo'q. Yolg'on bilan xalqqa aldab bo'lmaydi. Ayniqsa ta'lim yo'nalishida, ayniqsa kitob yo'nalishida. Yolg'on gapirib zo'r kitob o'qi deb bo'lmaydi. Amir Temur o'zini ijobiy tomonlari bilan birga salbiy tomonlari bor. Buni gapirish kerak, aytish kerak. Salbiy tomondan ehtiyot bo'lish uchun. Shuning uchun aytyapmanki, menga ko'pchilik yozgani uchun lar man tanqid qilyapman. Tanqid bilan populizmning farqi bor. O'sha suhbatda ham aytdim men. Tanqid muammoni aniq nuqtasiga urg'u beradi. Mana shu joyda muammo bor, yechimi bu deydi. Shaxsga o'tmaydi. To'g'rimi? Ha. Populizm nima desa, muammodan o'zini shaxsiy manfaatida foydalanadi. Muammo turibdi-da, misol uchun, nimaga unga sanlar ojiz odamga gapiryapsanlar? Amaldorlar gapirsang bo'lmaydimi? 100% populizm. Bu sizni haqorat emas bu. Bu ilmiy istilohda shuni populizm deyiladi. Siyosiy tilda. Nimaga? Mavzudan boshqalarga chalg'itish odamlarni. Mana hozir ikkalamiz o'tiribmiz, a? Sizga bittasi kelib aytsa, nimaga bu yoqqa kelding? Falastinga borsang bo'lmaydimi? Falastinda odamlar o'lib ketyapti deb ko'ziga yosh olsa. Aytasizmi siz? Bizning hozir mavzuyimiz bu. U mavzu alohida gaplashiladi. Bizda Ramazon Buti degan bir olim bor edi. Shu kishi xalqqa murojaat qilganda aytgan. Xalq degan, sizlarning vakilinglarman man ham degan. Sizlar bilan gaplashayotganda rahbarni yomonlasam, uni g'iybat qilgan bo'laman. Rahbar bilan gaplashayotganimda sizlarni yomonlasam, sizlarni g'iybat qilgan bo'laman. Sizlar bilan ro'baro o'tiribmanmi, sizlarga tegishli gapni gapiraman. Mavzuni ya'ni hadafdan chalg'itish, mo'ljaldan boshqa tomonga burishga urinish bu. Men shuni populizm dedim. Chiqib aytsangiz misol uchun, aka shuni yoki uka populizm ekanligini isbotlab bering, o'tiramiz desangiz, mana imkon qila olamiz. Lekin orqasidan 2 kun o'tib eshakni uchayotganini qo'yyapsiz, go'yo men eshakman. Orqasidan she'r yozyapsiz. Yo'q. Men olmayman, men eshak emasman-ku. Siz qo'yyapsiz, go'yo men eshakman. Qanday go'yo? Go'yoki mumkin narsani o'ziga qabul qilish. Men chunki aqlim hushim joyida-da meni. Qayta-qayta men izoh berdim. Ey baraka. Yo'q, agar uni aniq hozir bo'yningizga olsangiz, javobgarlikka tortilib ketasiz. U o'ta aqlliman degan xod qilyapsiz, xolos bu. Man sizga aytyapman, biz yuridik mavzuda gaplashmayapmiz siz bilan. Hali bu mavzu yopilmasa, qiyomatda yana gaplashamiz. Qiyomatda man aytmagan edim desangiz, sizni tilingiz, qalbingiz, qo'lingiz gapiradi. Unda inkor qila olmaysiz. Hozir qilaverasiz. Qilavering. Man aytyapman, man eshak emasman. Man odamman, insonman. Kimdir meni eshak deyotgan bo'lsa, onamni, otamni, Odam alayhissalomni eshak deyotgan bo'ladi. Alloh taolo so'rab oladi uni. Man bunga xotirjamman. Bitta eshak deb haqorat qilingan odam man emasman. Islom tarixida qancha-qancha insonlarni shunaqa so'kilgan. Payg'ambar alayhissalatu vassalom quloq deyilgan. Rasulullohni majnun deyilgan. Ha, san Rasululloh bilan o'zing tengmisan deb qo'yadi. Yo'q, populizm bu ham. Yo'q, san haqorat qilyapsan, ha, Rasulullohni haqorat qilgan bilan san tengsan deyiladi. Mavzu shu mana shu safga ko'ra belgilanadi. Kimdir chumoli safida, kimdir kaltakesar safida bo'ladi. Boshqa iloji yo'q. Maqsadiga ko'ra baholanadi. Sizni maqsadingiz misol uchun hozir aytishingiz bo'yicha aylantirib man aytdim, u mavzuni yopdik, gap yo'q. U yo'q. Endi populizm masalasiga qaytsak, agar siz konkret bir yechim berib turgan paytingizda mana o'sha fikrlarim aynan sizga qaratilgan bo'lsa edi, haqiqatda man tan olardim, ha, domla o'rinli gapirdi, demak o'sha populizm ekan mani fikrlarim derdimda. Lekin u aynan o'zingiz aytgandaqa hech qanaqa bir yechim bermasdan quruq odamni kalaka qilayotgan, masxara qilayotganlarga qaratilgan holatda man ularga kontrargument keltirganman. Ya'ni masalan o'zingiz ham bir bahslaringizda keltirib o'tasiz, deylik qaysidir o'sha Turkiyada yurgan hizblarmi yoki salafiylarmi bo'ladigan bo'lsa, nima uchun masalan Turkiyadagi jarayonlarni gapirmaysan-u, O'zbekistonni tanqid qilasan degan ma'noda sizni o'zingizda ham bahsda qanaqadir bir fikrlaringiz bo'ladi. Man ham xuddi shunaqa yondashuv qilganman. Ya'niki bu yoqda deylik maktab darsliklarida ko'p xudolik masalasi bor, tarix kitoblarida o'sha ko'rsatilgan yoki Darvin nazariyasi katta mana bu yoqda ko'rsatilgan holatda turibdi, lekin men bu odamlarga nima qilmasdan, darsliklarga indamasdan san aynan bitta odam kalaka qilyapsan. Keyin aynan ko'rsatib o'tganman. Mayli, asosli raddiya ber deganman. O'sha yoqda meni bu iqrorim bo'ladi, ya'ni kim siz raddiya berdim, tanqid qildim deyapsiz-ku. Bu sizni faoliyatingizni tasdiqlaganimni, sizni fikringizni tasdiqlaganimni bu hujjati. Aynan o'sha videoni ko'rsangiz bo'ladi. Asosli raddiya bilan chiqmaydi deganman. Lekin nima qilasan kasallik odamni anaqa kalaka qilib deganman. Mana jahlim chiqqani shu. Sizni fikringiz yoki kimdir asosli tanqid qilsa, men qo'lim ko'tarib qo'llab-quvvatlayman bu masalani. Lekin kalaka qilinishiga har qanaqasiga qarshiman. Siz ham qarshisiz masalan. O'sha uchun ikkalamizni yondashuvimiz har xil bo'lyapti, faqat masalaga turli xil joydan qarab qo'yganimizga balki sal ixtilof, tushunmovchilik bo'lgan. Pozitsiya haqida savol bermoqchiman. Ikki xil pozitsiya, bitta masalaga ikki xil pozitsiyadan qarasa, nima deyiladi uni? Ikki xil standart deyiladi, to'g'rimi? Masalan, bir narsani bir joyda oq dedingizmi? Do'stingiz so'rasa oq dedingiz, dushman so'rasa ham oq deyishimiz kerak, to'g'rimi? Hozir men sizga keltirgan masalangizni o'rtamizdagi muammodan keyin chiqib, yo sizga emas deyapsiz. O'shandan keyin yozganman. Men bo'ldi, yopdik dedim. U bola kritika qilayotgan paytida uni ham janri shunaqa. U ham masal bilan yetkazadi. Biror joyda Xayrulloh Asadov demadi. Siz qaysi mezonga ko'ra o'tdan Xayrulloh Asadovni chiqarib olyapsiz? Xayrulloh Asadovni chunki uni o'zi iqror bo'lib chiqyapti. Yo'q, iqror bo'lgani uni erkakligi. U aytyapti, men Xayrulloh Asadovni aytganman, men erkakman deyapti. Men kritika meni vazifam deyapti. Siz qatdan chiqarib olyapsiz? Hali gaplashmasdan turib kritikasini ko'ryapsiz-da, Xayrulloh Asadovga tirik kitobga shunaqa deyapsan deyapsiz. U yerda tirik kitob demayapti u. Haqiqatda to'g'ri kritika qilyapti meni tomonimdan qaraganda. Sal oshirib yuborgan bo'lishi mumkin, kasalligini bilmadim deyapti. Undan savol so'rashyapti, misol uchun hojatxona qayerda desa, Navoiy shunday deganki deyapti. Yo'q, hojatxonani so'rayapman, Pushkin shunaqa deganki deyapti. Kritika bu. Siz menga da'vo qilgan singari masal bu. Uni janri u. Siz qayerdan mana shu masalda nomi yo'q odamni chiqarib olyapsiz? Aynan bittaga mo'ljallanmagan-ku. Endi shunaqa bir taxmin qildim-da mana. Mana siz ham o'zingizcha shunaqa taxmin qilganingizda, men ham o'zimcha men taxmin qilmadim, men konkret bilib turibman. Shunaqa deb uni. Ha, demak, endi shu jarayon. Demak, haqqingiz bor, ha? Haqqingiz bor, ha? Shunaqa tushunish. Hamma haqqi bor. Hammani haqqi bor. Mayli endi. Men hech kimning haqqiga qarshiligim yo'q. Odamlar ko'rib turganlar baho beradi. Ya'ni erkak kishida ikki xil standart bo'lmaslik kerak. Bu meni prinsipim. Masalan, siz bir masalaga ikki xil qarashingiz, sizni erkingiz, ixtiyoringiz, xohlang masal deng, xohlang Man chiqarib oldim, taxmin qildim deng, u sizni ishingiz. U boladan so'rasangiz, aytyapti, ha deyapti. O'sha Xayrullo Asadov aytyapman. Nimaga? Chunki u bobolarimizga hujum qilyapti, qadriyatlarimizga. Bu tanqid, bu tanqid, haqorat qilmayapti. Haligi o'zini tutishida kasalni ustidan kulyapti degan bir narsa topishi mumkin. O'zidan so'rasada aytyaptiki, man kasalligini bilmayman deyapti. O'zini tutishini ko'rsatib qilyapti. Ha, bu kritika bu. Meni ham, sizni ham kritika qilsa, tanqidiy bo'lsa, qo'l ko'taramiz, qabul qilamiz. Bu san'at, bu san'at. San'at yo'q joyda tanqid bo'lmaydi, tanqid bo'lmagan joyda san'at qolmaydi. Siz boshqa bir misolda hech kimga mo'ljallanmagan, kimgadir mo'ljallangan deyish demanglar deyapsizda, ikkinchi tomonda hech kimga mo'ljallanmagan narsadan odam topyapsiz. Mayli, bu endi maydalaydigan narsa emas. Yana ko'ruvchilar, 1400dan oshiq odam ko'rib turibdi, o'zlari baho beradi. Boshqa nima e'tirozingiz bor menga? Bizni o'rtamizda meni haqorat qiladi, valati zino deydi, undoq bundoq deydi degan umumiy yolg'on propaganda bor. Man sizga kim valati zino ekanligi to'g'risidagi iqtibos Abrorniki emas, ma'lum formulaga aloqadorligini aytdim. Bir odamni ilmiy suhbatga, ya'ni yaramasdan eshaksan desa, shu odamda qonida harom bor deydi. Buni Imom Shofiydan ham bir rivoyat kelgan. Boshqa ulamo, bizni qadriyatimizda bor bu, islom e'tiqodimizda bor. Boshqa odamlar buni qabul qilish, qilmaslikka ixtiyorlari o'zida. Demak, isbot o'rtamizdagi masalaga ko'ra isbot bo'lyaptiki, man haqorat qilmayman. Man shunaqa badiiy jumlalar tuzamanki, qarshimda turgan odam jumlasini yo'qotib qo'yadi. Bu meni faxrlanadigan narsam emas. To'g'ri narsani himoya qilaman qo'limdan kelgancha. Noto'g'ri narsani 100% bilsam qarshi chiqaman. Shuning uchun buni bahsida, mujodalasida dovdirab qolmayman. Man qarshi bo'layotgan odamlarni ba'zi odamlar tushida ko'rsa, labiga uchuq chiqib ketadi. Man qarshi bo'lgan odamlar qo'lida quroli bor. Hayotingizga suiqasd qilinganmi sizni? Yo'q. 5 marta suiqasd qilinganman. Qo'lida quroli bor odamlar. Hani o'tirib olib choyxonada yoki bozorda nos sotib o'tirgan odam emas ular. Qo'lida avtomati bor, uyimga kelib minani tayyorlab qo'ymoqchi bo'lgan odamlar. O'shalarga qarshi gapiryapman. Aytdimku, man boshqa sizni fikrlaringiz bilan o'zi umuman hozir o'tirib bir o'ylab ko'rdimda, bu inson bilan bizni nima fikriy tafovutimiz bor dedimda, lekin bunday o'ylab qarasa, siz bilan o'zi bahs qiladigan fikriy tafovutimiz ham yo'qda, chunki man avvalo so'zi diniy soha, diniy masalada fikrimni bildirmayman hech qachon. U juda yashiraman diniy qarashlarimni va bundan tashqari diniy masalalarga aralashmayman ham umuman. Demak, siz bilan endi siz asosan diniy yo'nalishda ijod qilganingiz uchun, fikr bildirganingiz uchun siz bilan kelishmayman. Endi ba'zi bir siyosiy qarashlaringiz bor, ba'zi biriga qo'shilaman, ba'zi biriga yo'q. Lekin juda bir ixtilofli darajada siz bilan qarama-qarshiligim bo'lmagan. Agar qarama-qarshiligim bo'lsa edi, o'zim fikrimni bildirardim. Mana shu paytgacha sizni bir qanaqadir siyosiy qarashlaringizga ixtilof, muxolif bo'ladigan nimam bo'lmagan. Hozir ham bir tushunmovchilikni oydinlik kiritish uchun keldim man sizga. Sizga qanaqadir husumatim ham, adovatim ham yo'q. Men erkin o'zim mustaqil ijod qilib kelaman. Shu narsa agar sizni xalqqa foydasiga yetgan bo'lsa, nima qilaman men xalqqa foydasiga yetgan odam bilan qarama-qarshi bo'lib, undan ko'ra boraylik masalani oydinlik kiritib, o'zaro hal qilgan ma'qul deb keldim men to'g'risi. Chunki bir narsa borda, siz o'zingizni nimangizdan turasiz, efir qilasiz, men ham o'zim tarafimdan, hamma o'zicha haq, o'zini qirg'oqda turgan payt, lekin ana yuzma-yuz kelgan paytda ko'ryapmiz, mana masala oydinlashyapti. Shu uchun yuzma-yuz ko'rib gaplashgan yaxshi deb keldim. Meni sizga nisbatan e'tirozim yo'q. Men sizni faoliyatingiz bilan, ya'ni muntazam kuzatishga vaqtim yo'q. Ba'zida ko'rib qolaman, masalan, bu millatga nima bo'ldi degan bir she'r ajoyib shaklda ijro qilgansiz. Mana shu uslub menga yoqadi. Yoqadiki, bu zavqimga emas, millatga foydasi bor, millatni uyg'otadigan yo'nalish. O'sha tomonlaringizni bir ikkita joyda ko'rganim bor. Lekin populizmni populizm ekanligini xalqqa bildirib qo'yishimiz kerak. Uchun gapirganman u gapni. Bu populizm do'stlar. Masalan deylik, hajga borib nima qilasan, ko'chani asfalt qil deydi. U ham yaxshi amal, bu ham yaxshi amal. Xo'p, ikkinchi marta hajga bormay ko'chani asfalt qil desa mayli. Lekin hajga boradigan odamga ko'chani asfalt qil deb, ko'chani asfalt qiladiganga hajga bor deb odamni chalg'itish, bu populizm bu. Shuni aytmoqchi bo'ldim xolos man. Uni davomida shunaqa haqoratomuz kinoya, masal janriga o'tib ketish biroz saviyani tushirib yubordi. O'shaning uchun man xotirjam gapirdim o'zi. Menga masalan qancha bunaqa gaplar bo'lgan. Hozir qanaqa bo'lib yotibdi? Bizga tashkilotlar qarshi, ya'ni qaysidir elchixonani tashkilotlari bor. U elchixona bu yerda josuslik qilib yuradi. O'zini qadriyatini kirgizmoqchi bo'ladi. Ana 120 ni olib tashlash kerak deydi. O'shalarni trolling kabinetlari bor. Menda ular haqida informatsiya ham bor. Kim o'tiribdi, qanaqa qilishyapti. Ha, ularga ya'ni tushkunlikka tushib qolishim to'g'ri emaski. Gapim to'g'rimi? Ha? Foydani ko'zlab zarardan himoya qilish maqsadida gapiryapmanmi? Ha? Qadriyatimiz haqidami? Bo'ldi. Dunyo qarshi bo'lmaydimi menga desa? Siz bittasiz-u. Meni ko'ring hozir, izohlarni ko'ring. Hamma qarsak chalayotgan masala agar xato bo'lsa, chiqib xato deb gapiraman. Hamma qarsak chalayotgan menga salbiy, negativ boshlaydi. Qo'rqmayman undan. Men qo'rqaman mas'uliyatimdan. Xalqni uyg'otish kerakmi? Men mana shu joyda men ko'rib turibman, jarga ketyapmiz, ko'zimizni ochish kerak deyman. Men ham ketib qolaman. Bolalarim ketib qoladi. Bu vatan, bu millat, bu davlat bizdan keyin ham omonat qolish kerak. Ajdodlar qoldirgan joy. Ertaga ana isqirtlar, jakuy tezakka o'xshagan propagandistlar kirib kelsa, nima qoladi bizda? Hech narsa qolmaydi. Men uni qo'llab-quvvatlayman. Maktabimizda ham she'riy janr, adabiy janr, tilga, tarixga, adabiyotga urg'u berish kerak degan bizni o'zi anaqamiz, yo'nalishimiz. Unda bizni tortishuvimiz yo'q. Men shu uchta masalani muhokamasiga mayli gaplashaylik, ko'rishib dedim. Nima xulosa qildingiz? Ya'ni xato kimda ekan? Endi men aynan kimnidir hozir bu yoqda aybdor qilmoqchi emasman. Ikki o'rtada tushunmovchilik bor. Ikki o'rtada tushunmovchilik. Menda nima tushunmovchilik bor? Masalan, men nimani noto'g'ri tushunganman? Endi balki siz o'sha narsani aynan menga ham tegishtiryapti deb o'ylaganingiz, masalan, bu yerda Vayner bolaga gapirganimni siz balki o'zizga taalluqli deb bilib, sizda ham qanaqadir jahlingiz chiqqandir. Yo'q, uni muammoni gapirdim-ku u yerda. Shaxsiy, masalan, sizni shaxsiyatingizni, sizni sochingiz, soqolingiz, gavdangizni gapirmadim-u. U yerda o'sha masaladan bu yoqda mingta odam nimaga tirik kitobga gapiryapsan deganda aytdim, tirik kitobni targ'ibotiga qarsak chalamiz, gap yo'q. Bu yerda mana bu konkret masala bor. Shuni to'g'rilaylik. Tirik kitobni olib kelib biz u taxtga o'tkazaylik. Kutubxona qilaylik. Men nashriyot ochyapman yaqinda. Mana kitob chiqardik, buni ham sizga beray. Kitob targ'iboti bo'lsa, kitob targ'iboti. George Armstrongni Qora pul imperiyasi degan kitob. Yevropada bu kitob Injil bilan teppa-teng o'qilgan. Odamlar Injilni qanaqa o'qigan bo'lsa, buni ham shuni o'qigan. Pul imperiyasini qurgan Rothschild oilasi haqida. Yana ham buni musulmon yozmagan. Aynan ularning millatidan yahudiy inson yozgan. Buni o'qib, ya'ni bugungi kundagi pul nazariyalarini anaqa qilasiz. Ya'ni tasavvur qila olasiz. Qayerda ketyapmiz, kimni propagandasidamiz degan. Kitob targ'ibotini qilaylik. Qilamiz, gap yo'q. Lekin men nimani tushunmadim? Hammasini tushunib turibman sizga. Hammasini tushunib turibman men. Men shaxsiyatga o'tmadim. Men sizni haqorat qilmadim. Men kinoya masal to'qimadim. Men to'g'ri gapirdim. Muammo mana bu dedim. Nimaga buni gapirmay uni gapirasanlar? Bu to'g'ri uslub emas. Bu tanqid uslubi emas. Shuni tushuntirmoqchiman xalqimizga. Fikringiz haqiqatda men 200% ma'qullar edim. Qachonki o'sha paytda aynan siz muammoni ko'tarib turgan shaxs sifatida sizga shu fikrni bildirsam edi, haqiqatda u populizm deyish mumkindir, xaypajorlik deyish mumkindir. Lekin ayni paytda men masalani o'rinli ko'tarib, tanqidini, o'sha yechimini berayotganlarga meni e'tirozim yo'q edi boshdan. Chunki men o'zim aytyapman, yechim ber deyapman. Keyin men aytyapmanki, ikki o'rinda o'sha kontrargument qilib keltiryapman. San ojiz odamga gapiryapsan-u, lekin mana bunaqa indamayapsan. Yechimi uni kalaka qilma, yechimi asosli raddiya ber. Endi aynan sizni Abror Muxtor Ali asosli raddiya berdi demadim. Umumiy kim shu jamiyatda asosli raddiya bergan bo'lsa, o'shani yechim deb ko'rsatyapman. Tushundim buni. Aytyapsiz, yechim bermadi deyapsiz. Men yechimim Asosiy raddiya berish kerak, shaxsiyatga o'tmasdan kallaga qilmaslik kerak. Bo'ldi. Mana sizni pozitsiyangizni, ilmiy raddiya berishingizni man 100% ma'qullayman, qo'llab-quvvatlayman. Oldin ham aytganman, jonli efirlarda siz o'zingiz bo'lmagan orqangizdan ham aytganman shu narsani, hozir ham aytyapman. Tushundim. Shuning uchun. Shu yerda bitta savol borda. Muammo shaxsiymi yoki umumiymi? Manda aynan hozir siz bilan bog'liq muammo yo'q. Yo'q, o'sha temada. O'sha bizni temamizda, hozir oxiri bo'lgan temada siz o'zingizga olyapsiz, o'zingizga olib gapirganingiz noto'g'ri bo'ldi. Gaplasha olasiz? Yo'q, bo'ldi. O'zingizga olib gapirganingiz noto'g'ri bo'ldi deyapsiz-ku. Man o'zimga olganim shaxsiy masala bo'lib qoladi-da. Man o'shaning uchun so'rayapman. Ana shu muammo, masalan, o'sha tirik kitob degan personajni kasalini kalaka qilish, yoki kitobning targ'iboti, yoki kitobning ichidagi noto'g'ri narsani targ'ibot qilmaslik. Bu muammolar shaxsiymi? Ya'ni ikkalamizni tomorqamizga tegishlimi? Yo bu gapni gapirishdan ko'zlagan maqsad xalqqa shuni to'g'risini aytish, noto'g'risidan ogohlantirishmi? Bu umumiy. Umumiy, to'g'rimi? Umumiy bo'lgandan keyin men u masaladan shaxsiyatimni e'tibori qolmaydi. Siz kimga gapirsangiz ham, boshqa odamga gapirsangiz ham, masala umumiy-ku. Men umumiy gapni gapiraman. Sizni o'sha joyda haqorat qilsam shaxsiy bo'ladi. Men o'ta shaxsiy narsa qilmayapman. O'shaning uchun bu tushunmovchilik emas. Men tushunib turibman qilgan ishimni, ongli ravishda qilyapman men. U yerda umumiy muammoni yechimiga gapiryapman, bo'ldi. Sizni haqorat qilmayapman. Populizm haqorat emas, haypajorlik haqorat emas. Bu bir saviya. O'sha bola ham haypajorlik qilyapti. Uni kasbi shu. Men ham bir o'rnida hayp qilyapman. Nimaga? Meni ham shu hozirgi kundagi imkoniyatim. Ya'ni shu orqali xalqimizga nimadir aytyapmizmi? Sizni ham qancha ergashuvchingiz bor, to'g'rimi? Sizga qarab gapingizni qabul qiladigan, sizga qarab kiyinadigan, sizga ergashadigan bor. Hayotda hammani ergashuvchisi bor. Xuddi shu singari menda ham bor. Nima deyishim kerak? Quloq solib turgan hech yo'q o'g'lim bor oldimda. Qizim bor. Ha, ularga murojaat qilayotgandirman. Bu haypajorlik, ya'ni muammoni yechimi emas bu. Demak, bu yerda masala shaxsiy emas. Bu yerda menda tushunmovchilik yo'q. Siz meni noto'g'ri tushunibman desangiz, unda menimcha to'g'ri bo'ladi. Ya, mana bunaqada men aytyapman-ku, siz aytgan gapingiz haqiqatda populizm deymizmi yoki boshqa bo'lar edi, qachonki men masalani asosli ravishda ko'targan shaxslarga qarshi chiqqanimda, chunki men o'zim asosli ko'targanlarning tarafdor bo'lib turibman. Asosli raddiya beringlar, gap bo'lishi mumkin emas, shularni qo'llab-quvvatlayman deb turgan holatda unda muammo yo'q. Meni yechimim endi orasida bitta kontrol o'sha qarama-qarshi argument keltirib o'tgani, lekin yechim aytyapmanki, bo'ldi, uni shaxsiyatga o'tmasdan, kasalligini kalaka qilmasdan asosli raddiya berish kerak. Yo'q, siz yechim deganda unga emas, amaldorlarga gapir deyapsiz. Yechim bu deyapsiz. Yo'q, yechim deb ko'rsatmayapman. Yo'q, o'sha qarama-qarshi argument qo'yyapman. Любой filologdan so'rang, o'sha jumlani shundoq qo'yingda, любой filologdan. Bu yerda mana shu jumlalarning ichida qaysi biri taklif, qaysi biri yechim deb so'rang. Siz taklif, uni tanqid qilma, taklif deyapsiz. Undan ko'ra amaldorni tanqid qil, yechim beryapsiz. Bu yechilmaydigan, ya'ni populizm bu. Siz nima deyishingiz mumkin? Uni kasalligini hech kim tanqid qilmayapti. Unda ya'ni u odam mayli, o'sha odamni o'zi bo'lsa o'zidan gaplashamiz. U joyda muammo aniq, Ibn Sino haqida, G'azoliy haqida, Beruniy haqida ateizmdan qolgan asarlarni o'qib beryapti bizga. Faqat rus adabiyotidan qolgan kitoblarnigina o'qib beryapti. O'shaning uchun men aytdim, u odam ko'p kitob o'qimagan. Kitob sotgan bo'lishi mumkin. Sotgan paytida, ya'ni makulaturaga tashib olingan kitoblarni olib, o'qib, undan yaxshisini, yomonini, iqtibosini aralashtirib yurgan odam. Lekin kitob targ'iboti uchun yaxshi qadam. Qo'llab-quvvatlaymiz. Davlat e'tibor berish kerak, jamiyat, boylar e'tibor berish kerak, kutubxona qilib beraylik. Bu gap yo'q. Bu tamom, buni hamma qabul qilyapti. Lekin bizni stikovkaga borgan joyimiz, ya'ni populizm bilan tanqidni farqiga boraylik. Tanqid u odam kritika bilan tanqid taklif qilyapti, tanqidni kritik yo'l bilan qilyapti. Siz o'sha vaziyatda chiqib turib unga sen uni ojiz odamga gapirma, amaldorga gapir deyapsiz. Amaldorga gapir degan jumlani o'zini aytyapman. Bu yoqda gaplaringiz to'g'ri. Kasalligini gapirma, ojizni gapirma, hammasi to'g'ri. To'g'ri gapdan foydalanib, uni boshqa tomonga hayb qilyapsizda. Buni jurnalistikada populizm deyiladi. Haqiqiy ma'noda publikaga o'ynash, ya'ni publikaga chiqib, ularni ojiz tomonini ko'rib, ojiz tomondan boshqa tomondan foydalanish bo'ladi. Hozir sizga aytdimu, bitta nima qilib o'tiribsan ikkaloving, bor Falastinga desa, populizm bo'ladi. U yo'q mavzuku. Hozir bizni oramizda qancha bosib o'tadigan narsa bor, iloji yo'q narsaku. Bir odamga qarzsan san desa, ha, qarzman, to'la hozir desa, yo uydan olib kelaman, yo'q, hozir to'la desa, populizm bo'ladi bu. Bor, uyingdan olib kel desa, tanqid bo'ladi. Qarang, man yana aytaman, uni qanaqadir yechim sifatida aytmaganman, ya'ni kim bularni ikki standartliligini ko'rsatish uchun qilganmanda. Man yechim sifat, avvalosi bitta narsa oydinlik kiritib olaylik. Man ko'tarayotgan paytda muammo o'sha kitobxonni kalaka qilinmasligini oldini olish. Siz, To'g'ri, qo'shilaman unga. xato fikrlarini oldini olish bo'yicha tanqid qilyapsiz, u bitta masala. Man uni shaxsiyatini kalaka qilish bo'yicha U to'g'ri. Fikrimni bildiryapman и shu jarayonda mana shunaqa kalaka qilyapsanlar deyapmanda. Sanlar o'zlaringcha uni katta hayb qilyapsanlar, lekin sanlar ikki standartlisanlarki, bu bechora odamga kuchlaring yetadi, mana bunga kuchlaring yetmaydi degan ma'noda aytyapman. O'sha noto'g'ri. U o'sha jumlani ichida siz balki tan olarsiz, balki olmassiz, bu ko'pchilik ham ko'rib turibdi, ikkinchi qismi noto'g'ri. Bir odamni, masalan, kalaka qilma, kalaka qilsang, san kimdan kulyapsan, yaratilgandanmi, yaratuvchidanmi degan ma'noda gapirib, uni o'sha joyda to'xtatsangiz, gap yo'q, uni qo'shilamiz. Ikkinchi qismi noto'g'ri, u yerda yo'q narsa. Uni keyin bilmaysizki, u bola o'zini muhitida amaldorlarga qarshi ham kritika qilgan, o'sha paytlarda qilgan. O'zi bu anavi Qo'qonda yurgan soxta tabib atrofida qancha soxta avtoritet paydo qilgan edi, unga qarshi qildi, buni o'ldirib yuborishga tahdid qildi, qancha anaqa bo'ldi. Biz bilmaymizku uni demoqchiman. Sanlar qilolmaysan emas. Ko'p odam aytadiki, san amal qilmaysan deydi. Siz amal qilganingizni aytishingiz kerakmi kimgadir borib? Kecha bitta podkastda bitta savol beryapti: Abror Muxtor Ali, siz nimaga shuncha ilm o'qigansizda amal qilmaysiz, deyapti. Man ko'p ilm o'qimaganman o'zim, unaqa maqtanadigan joyi yo'q, lekin amal qilmaganimni qayerdan bilyapti ekan u? Man ertalab bomdodda borib, Nodira degan xotin ekanda, Nodira opa, bomdod bo'ldi, mana o'qiyapman bomdod deyishim kerakmi? Kimga ko'rsatishim kerak man qilgan amalimni? Siz amal qilmaydi, kitob yuklatilgan eshak desa bir kishi bir kishini, u ancha da'vogar bu. Qiyomat kunida bizni e'tiqodimizda muflis bo'ladi u. Hamma yaxshiligini berib, hamma yomonligini tortib oladi bundan. Hasan Basriy aytgan, Hasan Basriyni ham eshak deb so'kishganda aytgan u kishi, mashaqqatsiz ajr muborak bo'lsin degan. Mashaqqat qilmasdan turib oladi u ajrini, u boshqa masala. Man deganim, o'sha suhbatingizda man tanqid qilgan joy ikkinchi qismi. Birinchi qismiga qarshi emasman. O'zi odatda to'g'ri gapiriladi, to'g'ri gapdan populizm yasaladi, to'g'ri gapdan tanqid yasash kerak. Tanqid yechim, san Xudodan qo'rqqin yoki qonunchilikda bu sanga javobgarlik bor edi, sen ustingdan yozsa ketding degan ma'no bo'lsa, tanqid bo'lardi. Man ikkinchi qismiga qo'shilmadim. Boshqa nima savolimiz bor? Endi nima deydi, populizm masalasi, o'zi man o'rganib chiqdim uni tag zamirini. Populizm bu xalqqa yoqadigan yolg'on va'dalarni berib va qanaqadir hokimiyatni qo'lga kiritishga qaratilgan harakat populizm der ekanda. Endi bilmadim, aynan mani harakatimni balki uslub jihatdan xato bo'lishi mumkindir, lekin aynan populizm deb atash, sifat berish manimcha, bilmadim, chunki aynan populizm nimaligini man o'rganib chiqdim, siyosatchilardan ham surishtirdim va mana shunaqa argument keltirdim: mana shunaqa holat bo'lsa, dedim. Nima deyishdi? Populizm tarifi nima deyishdi? Populizmni aytishyaptiki, ya'niki masalan siyosatchilar hokimiyatni qo'lga kiritish uchun U maqsad, xalqqa chiqib, yolg'on va'dalarni beradi. Populizm maqsadmi, uslubmi? Populizm uslub. Demak, ani hokimiyatni qo'lga kiritish maqsad u. Maqsad. U populizm emas u. Populizm nima? Populizm orqali erishiladida. Ha. Populizm u, ha. Erishiladi. Demak, populizmni ta'rifini aytishmagan sizga. Sizga hokimiyatga erishish uchun degan gapni aytishyapti, u maqsad u. Populizm maqsad emas, populizm uslub. Uslub orqali maqsad ko'zlanadi. Populizmda shunaqa narsa bor. Populizm muammoni gapiradi. O'zbekistonda gaz, svet deydi. Muammo bu. Ha? O'zbekistonni gazini chetga sotib yuboryapti deydi. Bu muammo. Noto'g'ri gapmi? Yo'q. Nima uchun buni gapiriladi? O'sha gapni butun xalq qo'llab quvvatlasin. Bizni dardimizni gapiryapti-ku desin, yaxshi ko'rsin uni. Lekin to'xta, bizda gazni qazib oladigan kadrlar yetarlimi? Yo'q. O'qitishimiz kerakmi? Xo'p, siz shuni gapiryapsiz. Nechta odam bizda gaz qazib oladigan mutaxassislikka talaba beryapti, o'qityapti, pul tikyapti? Bu yechim kerak deydi. Chunki 1 yillik, 10 yillik emasda, bu 100 yillik, kelajakda 1000 yillik omonat bu. Vatan, yurt shunaqa. Populizm bo'shliqdan foydalanish uslub bu. Bo'shliqdan foydalanayotganda xalq muammolarini gapirib, o'zini yuqoridagi davlatga erishish, avtoritetga erishish maqsadlarini amalga oshirib oladigan odam bu. Bu yechim bermaydi bu. U yechim bermasdan boshqa tomonga chalg'itadi degani u. Endi uzr, gapingiz bo'ldi mana. Masalaga bu tarafdan qaraydigan bo'lsak, biz umumiy insonlarni so'z erkinligini bo'g'ib qo'ygan bo'lamizda. Ya'ni kim odamda yechim bo'lsa bo'lmasa fikr bildirish kerak deb o'ylayman. Mana qarashim shunaqa. Ya'niki bu odamning so'z erkinligi va soliq to'lovchi sifatida gaz talab qilish, yo svet talab qilish deylik, bu uni huquqi. Haqqi. Haqqi, huquqi. Konstitutsiya bo'yicha ham uni fikr erkinligi. Chiqyapti-da, svet yo'q, nima yo'q, mana buni hal qilib beringlar desa, u yechim berishga majbur. Bu tanqid u. Mana shunaqa u o'zini fikrini bildirsa. U tanqid, lekin gaz yo'q, svet yo'q, u haromxo'rlar, hoy, amaldorlar, sanlar nima qilyapsan deyish populizm. Ya endi haqoratlashni xohlamayman. O'sha so'z erkinligi emas u. Tushundingiz? Men qaysi nuqtada farq qilyapti? U hech kim aytmayapti, gaz, svetni so'ra demayapti. U muammo hammamizda bor. Siz ham so'raysiz, men ham masalan svet o'chib qolsa elektrosetga telefon qilasiz, so'raysiz haqqingizni. Puli to'langan-ku deysiz. Uyingizga keldi, gazni pulini so'rayapti. Bu men to'laganman-ku, u haq bu. U populizmning xatarliligi muammoni birinchi planga chiqarib, o'zini maqsadini amalga oshiradi. Men soddaroq qilib aytay, Qo'qondagi folbin. Tabibman deydi. Nima degani? Muammoyingizni yechaman, sizni dardingizga sherikman degani. Siz kasalsiz, men kasalman, boraman. Kasal odam eshitadi uni va o'shandan foydalanib, populizm bu. Pul ishiladi. U hech qanaqangi sizga yechim bermaydi. Bunda silab qo'yish yechim emas u. Bu sodda ko'rinishi bu. Mana shuni sal murakkablashtirsa, o'sha yuqoridagi muammolarda bizni yurtimizda bo'layotgan Xitoy keldi, yerni sotib olyapti, undoq bo'lar ekan. Rossiya undoq bo'ldi, bundoq bo'lar ekan. Buni hammasi populizm. Bu sistema bor. Sizga ham taklif qilaman bu kitobdan tashqari. Yaqinda uni ham nasib bo'lsa qilamiz. Jim Sharpni diktaturadan demokratiyaga o'tish usullari degan kitobi bor. Olib o'qib ko'ring, o'sha joyda ko'rsatgan qanday foydalaniladi. Ya'ni xaridorga mol sotilayotganda populizmdan foydalaniladi. Aqliga urg'u berilmaydi, hissiyotga urg'u beriladi. Yig'lanadi chiqib olib, "O" deydi, "Men" deydi, "Undoq bo'lib ketdim, bundoq bo'lib ketdim" deyiladi. Lekin ot kimniki desa, pasport kimda bo'lsa o'shaniki. Uni quchoqlab olib, meni otning muhabbatidan mahrum qilmang deb yig'laganniki emas. Ana, bir narsada haqiqatda agar hokimiyat bilan xalqni bir-biriga qarshi qo'yish maqsadida qanaqadir harakatni men o'zim birinchi navbatda qoralayman. Lekin boyagi aytgan misolingiz bo'yicha amaldorlar nima qilyapsizlar deb savol berishsa ham men kerak biz o'rinli deb bilaman. Qachonki haqorat qilmasdan, gaz yo'q, svet yo'q, sizlar nima qilyapsizlar deyish fuqaroni haqqi. Chunki u pul beryapti, amaldorlarni boqyapti. Kerak bo'lsa prezidentimiz o'zi ham aytadi, biz xalqqa xizmatchisimiz deydi. O'sha uchun ular xizmatchi bo'lgandan keyin xalq o'zini xizmatchilaridan talab qilishga haqli ma'nosida talab qilsa, mana shu joyda nima qilmaslik kerak, adashmaslik kerak. Kimdir chiqib, gaz yo'q, svet yo'qsa amaldorlar nima qilyapsanlar desa, men buni populizm emas deyman. Bu uni huquqi deyman. Chunki u konstitutsiya bo'yicha soliq to'lovchi sifatida o'z haq-huquqini talab qilyapti. U muammoni unga tegishli emasligini, 30 yil, 40 yillik muammo ekanligini, buni u sotmayotganligini isbotlab bersachi. Yo'q, endi uni izohini berish amaldorlarning vazifasi. Vazifasi. Berdi, izohini berdi deylik. Chunki u men masalan soliq to'lovchi sifatida meni haqqimki talab qilish meni haqqim. Tamom. Men boshqa narsam yo'q. Men bilmayman, ana u yoqda tepada gaz ko'rlarida nima vaziyat, kadr yetishyapti. Men u bo'yicha umuman ma'lumotga ega emasman, lekin men qarshimanki, qachonki mana gaz yo'q, svet yo'q, xalqni qiynayapsanlar, Ana endi u boshlandi manipulyatsiya. Haqiqatda siz aytgandek populizm desa bo'ladi. Xalqni qiynayapsanlar, xalqqa kun berasanlarmi, boshqa boshqa desa, man bu narsaga qarshiman. И man o'zim ham birorta Unga qo'shilaman. Biz ham doim shuni tarafdorimiz, chunki prezident o'zi ham aytyaptiki, tanqid qilinglar deyapti. Haqorat qilinglar deb tushunib oldida ko'pchilik uni. Bittasi chiqib olib turib, "Haromxo'rlar" deyapti. Yo'q, uni san borib tepasida ko'rib turmagansanki, man o'zim bilgan o'sha rahbar lavozimida ishlayotgan odamlarni qanchasi uyga ham borolmay yuribdi xalqni dardini deb. U bechoralarni ham bizni ustimizda haqqi bor, xolis bo'lishimiz kerak. Muammo 60 yillik gaz muammosi, свет muammosi mustaqillikdan oldin, o SSSR paytidan qolib kelyapti bu. Yig'ilib, yig'ilib, yig'ilib bugun so'z erkinligi berilgan paytga to'g'ri kelib qoldi. Qancha muammo bor, lekin shundoq turibdimi? Yo'q, yechim bo'lyapti. Man ba'zi suhbatlarimda keltirib berdim, man alohida o'rgandim. Gazga, свет ga aloqador juda katta proyektlar amalga oshirilyapti. Butun boshli trubalar, butun boshli simlar qaytadan, podstansiyalar qaytadan qurilyapti. Mayli, u muammoni ya'ni kengaytirib masalamizni cho'zishga hojat yo'q. Demak, man haqorat qilmas ekanmanmi? Yo'q, man sizni oldin ham haqorat qilgansiz. Yo'q. O'sha bitta chiqishimda aytdim, haqorat qildi mana Abror Muxtorali dedim, chunki o'sha paytda haqiqatda bular sharafsiz degansiz. Endi u запись lar nimalar yo'q, manimcha esimda qolgani shu. Man aynan balki man nazarda tutmasdan boshqa toifalarni nazarda tutgandirsiz. Bular deganingizni ichida endi ommatan o'zimni ham qabul qildim. Man uni ko'rish kerak, nima uchun aytganman, lekin sharafsiz degani sharafsizmi, erkak emasmi deyildi, o'shani man jahlim chiqardi. Bu haqorat qildi deb man keyin chiqib gapirganim bor. Lekin undan keyin man bu qanaqadir haqorat boshqa deb ko'tarib yurgan joyim yo'q. Yo'q, shu umumiy ma'noda man haqorat qilmayman, isbotlab beryapman buni. Siz haqingizda shunaqa gapga mabodo farazan, mana man esimda yo'q, lekin ana u adolat kuychisimi degan, devoniy haqgo'ymi deganga nisbatan gapirganman man. Chunki u meni onamni haqorat qilgan odamni to'g'ri deb propaganda qilib qo'yayotganini sizga qo'yib berdim o'sha kuni ham. Uni aytyapman, bu odam sharafsiz odam. Devoniy haqgo'y degan odam sharafsiz odam, 600lik odam. Agar nechta odam bo'lsa bilmayman u yerda. Chunki aynan meni 15 mingcha подписчик i bor edi, misol uchun deylik. Manda 100 mingdan oshiq edi o'sha paytda. Aytyapti o'sha hodisa voqeadan keyin Abror Muxtor Ali через man orqali rivojlanishga harakat qilyapti deydi. Sharafsiz odamlar, mana sizga o'xshab kelib yuzma-yuz gaplasha olmaydigan odamlar. Gaplashsa qani o'tiraylikchi, kim sharafsiz, kim to'g'ri narsani gapiryapti. U chiqadi u. Endi man masalalarınız bo'yicha juda chuqur ma'lumotga ega emasman. O'zi o'sha birinchi siz bilan gaplashganim ham o'sha bahsda ikki o'rtani isloh qilish uchun kelgan edim man, to'g'risi. Balki mayli ulardan ham xato o'tgan bo'lsa, man aytib sizlar nomlaringizdan uzr so'rayman. Kelishlar balki deb nima qilgandim, sal bahs bo'lib ketdi. Bu yoqda meni ham tajribasizligim bo'ldi, keyin ikki o'rtada tushunmovchilik bo'lib ketdi shu narsa. Keyin mana bu voqea bo'lib ketdi. Menga endi alam qilgani populizm deyapsiz, xuddiki man o'zim populizm, xalqni emotsiyasi bilan o'ynashga qarshi odamman-da. Chiqib kelaman, doim aytib kelaman, faoliyatimni boshlagan paytim, istoriyalarimni, faoliyatimni maqsad nima deganimda man aytganman. Man xalqni dardini hech qachon o'zim uchun nishon qilib olmaganman. Man xalqni dardini aytyapman deb nima qilmayman. Man ishonmasangiz turibdi, o'sha ko'rish mumkin mana kimlardir. Man xalqni dardini aytayotgan odamman deb iddaoyim yo'q. Man shunchaki odamlarni qaysidir ma'noda haq-huquqlarni talab qilishga, faollikka targ'ib qilish uchun kelganman. Man hech kimni hech kimga qarshi ham qo'ymoqchi emasman. Mani maqsadim shu. Oldin ham aytganman, hozir ham shu maqsadda turibman. Bir tarafdan sizda ham fikrlaringiz shunaqaligini bilaman. Ya'ni kim xalq bilan hokimiyat bir-biriga qarshi qo'ymasligi kerak, boshqa boshqa. Men bu tarafda siz bilan ham fikrman deb aytaman-da. Tushunarli. Maqsad to'g'ri, g'oya to'g'ri. O'sha oxirgi biz o'rtamizda kelishmovchilikdagi hodisada maqsadingizga zid ish u. Amaldorni gapir, umumiy gapda bu. Umumiy gap. Ya'ni tanqid qil, hozirga o'xshab ya'ni tafsiloti bilan tushuntirmasdan turib, chiqib olib turib amaldorni gapir, bu propaganda bu. Bu qarshi qo'yish bu. Faqat bu yerda siz maqsadim bunaqa emas edi-yu desangiz, agar ish avj olib ketsa, sizni maqsadingiz so'ralmaydi. Lafzingiz so'raladi. Maqsadingiz go'zal edi. Xo'p, ajr olasiz, savob olasiz, bo'ldi, lekin noto'g'ri edi deyiladi. Men noto'g'rini noto'g'ri ekanligini aytyapman, xolos. O'sha uslubdagi o'sha joy. Noto'g'ri. Endi bu ham aytdimku, endi man ham sizni bu bahslaringizdan ko'rib o'zim uchun qaysidir ma'noda olganman mana shu narsani. Boya aytganimdek, kimdir Turkiyada deylik, qaysidir bitta salafiy O'zbekistonni diniy siyosatini tanqid qilyapti, siz aytyapsiz, bular mana o'zi turgan joydagi nimani gapirmaydi, o'zi demokratiya yashaydi deyapsiz, lekin demokratiyani tanqid qiladi deyapsizda. Ya'niki siz ham ikki qarama qarshi bir vaziyatni o'rtaga tashlayapsiz. Man ham o'shandan ilhomlanib shunaqa Tushundim. kontrargument qo'yganman bu yerga. Tushundim. U narigi qarshingizda turgan odamga kontr emasda, u kritikasiga siz bu taklifni beryapsiz. U Turkiyada yurgan, Polshada yurganlar bizni tanqid qilyapti, tanqid, haqorat qilyapti. Sanlar demokratiyada yashayapsan, kofirsan, kufrga ketding deyapti. Man aytyapman o'sha gapiga, san qayerda yashayapsan? Ular menga gapir deyapti, man aytyapman, man gapiryapman, tanqid bilan haqorat farqiga boraman. A san gapir, chiqani chiqib deyapman. Bu muqobil bo'ladi, kontr argument bo'ladi, ya'ni u aytayotganiga. Lekin siznikida uni kontr argument yo'q. O'shaning uchun aytdim man, bu noto'g'ri. Man misol dedim, hozir 100% populizm haqida gapirayotgandim, shu misol kelib qoldi dedim, ko'ringlar, mana shu populizm dedim. Endi buni shaxsiyatga hech qanaqa daxlim yo'q, u yerda haqorat yo'q, u yerda populizm haqida gap ketyapti, bo'ldi. Shuni tushunib olsin uchun gapiryapman, xolos. Menimcha, tushunarli bo'ldi. Sizni ham vaqtingizni oldik. Boshqa e'tirozlar yo'qmi? Yo'q, manda o'zi e'tiroz ham yo'q edi. Aytdimku, tushunmovchilik bo'lsa, shuni hal qilaylik, yuzma yuz gaplashaylik. Balki man haqimda sizga noto'g'ri ma'lumot kelib qolgandir. Endi mani oldindan ham sizga qanaqadir e'tirozim, adovatim bo'lib kelmagan. Man tushunmovchilikdan to'xta dedim. O'zi nima uchun biz tortishyapmiz dedim. Bizni ba'zi bir jabhada umumiy do'stlarimiz bor. Deylik, o'sha Muhammad Ali Eshonqulovlar yoki boshqalar bilan biz qaysidir ma'noda umumiy do'stmiz yoki qaysidir ma'noda o'sha Iltuz, qaysidir ma'noda yana qaysidir bir nashrlar bor. Men o'zimga o'n dushman deb bilaman o'shalarni. Tanqid qilib kelganman o'shalarni. Dushmanimiz ham bir, do'stimiz ham bir bo'lib turgan holatda bir-birimiz bilan qanaqadir it mushuk bo'lishimiz ham bir o'rinli emas dedimda. Ozgina fikr qildim, to'xta. Kimdan xato? Mayli, manda yoshlik qilib qaysidir nima deydi, tajribasizlik o'tganim, shuning uchun keldim. Endi boyagi masalangizga uni o'tirib yana ham bir o'ylab ko'raman. Chunki haqiqatda endi men hali bu maydonda endi bir yil bo'lgan bo'lsa faoliyat boshlaganimga, omma ijtimoiy tarmoqlarda endi siz masalan bir 10-15 yillik tajribangiz bor kamida. Balki uslub jihatdan hali mani to'g'rilanadigan joylarim bordir. Aybini to'g'rilash, tan olish ham bir o'rinli. Shuning uchun fikrlaringizni o'tirib, man yana bir nima qilaman, tahlil qilib, haqiqatda. Endi men asosan aytdim, o'sha kontrargument qo'yishni sizni uslubingizdan kelib chiqib men shunaqa qilganman. Ya'ni kim siz aytgansiz o'sha boyagi misolimda, xuddi shunaqa yondashuv qilganman, balki uslubimda xatolik bo'lgandir. Uni endi o'tirib ozgina ham tahlil qilib, kelgusida agar xato bo'lsa, shuni takrorlamaslikka harakat qilaman. Ma'qul. Menda boshqa gap yo'q. Yo'q, shu fikrlar nima qilib, konkret bir gaplashib kelaylik. Sog' bo'ling. Dushmanlashib yurgandan foyda yo'q. Agar nima bo'lsa, xalq manfaati yo'lida, kerak bo'lsa bir do'st bo'lib, yaxshilik yo'lida birlashib. Izohlarda o'sha menga hujum qilayotgan troll komandalar, ular mashina, ular odam emas. Siz bilan bo'lgan bu suhbatlarimiz va bo'lgan shu jarayonda sizni ham izohlaringizda aktiv ancha ular qayrash masalasida, shu masalani loyqalatish, shu populizmdan foydalanadi ular ham. Uchun o'shanaqa qilib yotibdi. Endi har kim o'zi mas'uliyatidagi ishni javobgar bo'ladi. Bu man javobgarlik deganim, man doim oxiratdagi javobgarlikni o'ylab yashayman. Shunaqa yashash kerak deb o'ylayman. Oxiratdagi og'ir mahkamadan ehtiyot bo'lgan odam dunyodagi mahkamalardan zotan ozod bo'ladi. Chunki u ichingizda o'tib turgan narsaga javobgarlik bor-u. Shuni his qilgan odam tashqarisida unaqa jinoyat qilmaydi. O'shaning uchun u haqoratga o'xshagan, ya'ni saviyani tushirib yuboradigan uslublardan voz kechishimiz kerak. Endi kimdir sizni haqorat qilsa, u sizni haqqingiz. Alloh taolo Qur'onda la yuhibbullohul jahra bis-su'i minal qawli illa man zulim degan. Alloh taolo yomon so'zni yaxshi ko'rmaydi. Lekin zulmga uchraganga ruxsat deydi. Zulmga uchragan haqoratga uchragan. O'shaning uchun o'sha masalalarda hozir sizni izohingizda ham to'xtamay meni tek qilib yotishibdi. Keyin o'sha trollinglar. Hammasini ro'yxatini ko'ring, hammasi yuzi yo'q odamlar. Trollinglar o'zicha o'sha xohlagan narsasini qilib yotibdi. Endi bu uslubda men ularga aytaman. Onasida muammo bor odamlar, zotida, naslida muammo bor odamlar, unaqa odamlar bor jamiyatda. Onasida nima ayb deb qo'yadi. Buni bilmayman, onasida nima aybligini-yu, lekin bizda uslub o'laroq shu o'rgatilgan, bor bizni asarlarimizda. O'shaning uchun o'sha propagandadan ham ehtiyot bo'lasiz bundan buyog'ida. Bizni manzilimiz shu. Vaqtingiz bo'lsa, mehmonga keling, doim eshigimiz ochiq. Salomat bo'ling, rahmat sizga, salomat bo'ling, yaxshi joyda ko'rishaylik, sog' bo'ling. O'chirib yuborasiz. Mana nima deydi, har xil balki yaxshi yomon gaplar uchun uzr so'rayman. Nima deydi, balki ba'zi bir o'rinlarda yoshlikka nimaga borgandirman, shuning uchun mana musulmon.